Esselamu Aleyküm yurttaşlar. Yine hem iki buyurtmamızı tayarladık. Acayip edip sıfatlı materiallardan işlep verdik ikisine. Ağırlığını boyu 1.20'ga 2 enine 1.20 oldu. Denkaya dolarlardan işlep verdik buna acayip edip. Buniki balandligi 1.20, enine 1.30 bo'ldi. Uzunligi 2 metr. 9 mayning aksiya e'lon etib qo'yibmiz. Avval 600 mingga ishlab turib edik kvadratini, hozir 550 ga tushirdik. Ust etib qolinglar 9 maygacha 550 mingga shu latok yem qo'yadiganlarni ichida bесплатно etib beramiz. Kimga shunday kataklar kerak bo'lsa, ekranda nomerlarni qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasiz.